qaynona va qaynotaga mumkin bo'lmagan, dinimiz taqiqlagan amallar haqida aytib o'taman. Xotinning xonasiga ruxsatsiz kirish, kelinni haqorat qilish, so'kish, kelinni xizmat qilishga majburlash, kelinning buyumlariga ruxsatsiz teginish, kelinni uyiga borishiga qarshilik qilish, kelinni odamlarga yomonlash, kelinni uning eriga yomonlash, xotinni atidan urishtirib qo'yish, xotinni qasddan ajratib yuborish, o'g'lini taloq qo'yishiga majburlash, kelinning maoshiga xo'jayinchilik qilish, kelin olib kelgan sepdan kamchilik qidirish, kelinni orqasidan josuslik qilish, kelindan uy jihozlari kabi narsalarni talab qilish, kelinni har bir ishidan ayb qidirish, kelinga tozalik vositalarini olib bermay tozalikni talab qilish, billur tozalik vositalari uddabiron va epchil kelinlar tanlovi, o'g'lini xotini bilan chiqib ketishiga qarshilik qilish, o'g'li keliniga olib kelgan narsani muhokama qilish, o'g'lini kelinidan rashk qilish, qaynota kelin yolg'iz birga yashashi, qaynotani keliniga shahvat bilan qarashi, kelin qaynotasini ichki kiyimlarini yuvishi, kelin qaynotasini uqalab qo'yishi va shu kabi ishlar. Yuqorida keltirilgan shariat hukmlari bu asosan musulmonlar uchundir. Ota-onalarimiz yoshlarning